Men hozir Angrendami, Angrenda mana Universal degan bu qanaqa детский nima deydi, sumka, daftar, ruchka, xuddi shunaqa magazin ochilishi bo'lar ekan payshanba kuni, 6-kuni. Qadrdonlar, biz Angrendan kuzatadigan muxlis akalarimizga tavsiya qilamiz. TikTokda bitta akam bor edi, Mark tog'a deb. Akam, men TikTokka qaytaymi, qaytmaymi, aka? Qaytmang. Qaytmaymi? Instagram yaxshi. Bizga emas ekan. Hojim 39, 38 levellar. Jigarlar. Xullas, akalar, tavsiya qilamiz, kelishinglarni. Do'kon ajoyib. Оптом savdosi bu yer, aka. Оптом bo'ladi. Hali maktabda ruchka, qog'oz, sumkasi полностью mashinada bor ekan, короче. Konservalar zo'rlar ekanda endi. Kelib. Kitoblar ham.